Bu güzel aktrislerini güzel halette kurup durduğumuzdan juda xursandman, Rana xonim. Va bugün kinoni jonlantirish kerak. Nima qilish kerak sizningcha? Ishlash kerak. Ijod qilish kerak albatta. Yangi aktrislarni ochish uchun nima qilish kerak? Ularni ham ustida ishlash kerak. Rejissyor, aktrisa, bo'lajak aktrisalar o'zini ustida ishlash kerak. Endi hozir ko'plar erinchoq bo'lib qolgan, afsuski. Lekin o'ylaymanki, hammasi oldinda. Rahmat fikrlaringiz uchun, sog' bo'ling.